Her bir o kadar farklı var, doğru mu? Lekin siz haydovchini jarima qilyapsiz aka. Hozir yana turib bering asos. Ya bu asos bo'ladi sizga. Qarasizmi, o'chib turgan. Ha? Yana strajet o'chib turgan. Yo'q, o'chib turgan, to'g'rimi? Bu shundan nasib ukamiz raqamagan. Lekin taroziyingizni o'zi noto'g'ri ekan-ku. Biz buni tasdiqlayapmiz, isbotlayapmiz. Siz lekin haydovchini jarima qilyapsiz aka. Endi siz ham fuqarolarni hurmat qilishingiz uchun nima qilish kerak? Joyiga qo'yaman men. Rahbariyatni belgilangan tartibda buyrug'ini bajarishga xizmat qilish eng oliy savodatdir. Men o'zimni burchim bor, men o'zim qonunim bor. Men xizmat qilaman. Hech qanday asos. Hozir tarazi 2 xil chiqib turibdi-ku. Xudodan qo'rqinglar, roza günü. Roza günü xudodan qo'rqinglar. Bozorda 2 kilo kelish kelsang, 2 kilo 3 chiqsa, sen javob berasan menga. Yo'q, baqirmayman. Tarazi xato chiqdi. Yana chaqir, yana o'lchimizmiz sportdagi. Yer ölçümüz mü? Navarro çöp çıktı. Lekin 0-0 kıldı. Çıkın çıkın çıktı. 5 tonla fark mı ne çıktı? 30 kilo 40 kilo da mı mümkün? Ya boya balonları kaçtı. Bu ya tarafta tutunganda nereye tarafta balon düşmeyen bol işin mümkün. Başka mı? Ağır 3 merdeden uçurduyuz ya. Kaytarıp kaytarıp 3 merdeden uçurduyuz. Boya da ben. Boya emez. Boya da. Boya ölçü. Gelsin hadi. Bu ya da kendi tutma. Tarazı yok. Boya kamera kolçengen balonu kaçtı kısmı çıkmayı bakan bol işin. Hop yine kaytadan kesin mi? Bırak Assalomu alaykum hammaga, hurmatli yurtdoshlar. Bizlar hozir Urganch bilan Beruniyning o'rtasida tutashgan postamiz Cholish. Cholish posti deb aytiladi bir. Hozir shu yerda yuk mashinalarini inoz ko'rasizlar, bunda ish terazida o'lchab turtganlar. Ish terazida o'lchab yuk mashinalarini 10 minimal shtraf pastirdilar. 10 minimal shtraf. Hozir bu yerda gelip terazini gördük. Ammaviy axborot turam odamlar geldi bera o'lchab turibmiz. Hozir bir mashinni 2 marta o'lchab ko'rganda raznitsasi 5 tonna bo'lib turibdi arasında. Raznitsasi. Video davomida ko'rib qolasizlar. Uklonlar da tutar var. Uklon. Uklon bilen de yol uklon da bir de. Tekstil emez tabi. Ya bu hazır. Uklon git. O zaman çok tarazı yine. Bozorga boramız tarazı doğru mu? Tarazı konada bulun balanadı. Tarazı. Nazorat tarazı sıfat nazoratı da ötedi doğru mu? Sizdeki nazoratı da mı ötmen yan bol yapıp hazır? Ne nazorat? Joyga girip uğrayatı. Ölçep görüp. Hakiki vesmini. Hani bu ölçemini. Bu kuçma tarazı değil mi? Mesela bugün ya bugün bütün faaliyet yaptı. İşte Karakalpa'da hareket ediyor. Bunlar ne olası? Dalalat namanı Karakalpa'nın standartı bilen tuzası. Bu yerge ki gempette. Eğer bar Bukhara'ya borsanız Bukhara'nın standartı bilen klasız. Ya mesela bu nasıl? Bu işleşmez.
Her gün, her pushtur uzayatır günde, pushtan da çakırıp, onunla da tekşirip, ana hazır bana suriyapsız, uyağa suriyapsız bunu karay. Oynat git hadi. Taraz mı değil? Kaysıdır maşinanı, uçları uçuruğu, kaysını gidiyor, sıkarı oynatır. Hele ki yolu salakla cevap vermedi. Az mı yolu mekan az mı şu? Siz düşürün. Hani 11 tonla aldığınız kaça çıkandı? Hayır sonla. Başkattan. Ben su uçup etkendim, ne burası? Böyle, kırırsan. Bu ahrar, bu an yani boş kıpırdı antenan, ahrar. Rulle nerede taraf ki azgine bursulu var antena ne bas otte? Bursul rezik ya suringle alışı. Ay. Ba rulle bura bir şey tır var dedi. Çık dursa rezik ya suringle buldu. Normal işler. Bol lan en tur kesin. Bol. Kim ise? Kaç çıktı bu? 18. 18 tonla. Kaysa bu boşluğu hiç kere de ölçekenmiş ha? Ha ha, ben istiyorum. Çut çut yani. Ama çıktı ha? Kaçı bu? 18. 17.910. 17.910. Bastı. Kaç tonla yetti? 8 tonla yetti.
Pakistan'a 600 ekan, 600. 600 ya, 800 bo'lyapti. 700. 690. 800 ni 690. 800 ni 690. Bu. Pastay, bu. Endi opshi gap chiqamoqchi. Hozir. Ha, kimsa? Tonla 310 opşi. Opşi 51 tonla 310. Opşi demek biz 51 tonla 310 kilogram çıktı ha. Tamam. Qog'oz çıktı mı? Qaroq ekan. Bu hozir bazaga ulangan deyapsiz. Bu modem orqali internet ishlayapti. İnternetda keyin printer ham ishlatib qo'yibsizlar. Bundan chiqarib berasizlar qog'ozni. İnternet yo'q. İnternet yo'qmi? Yo'q internet. Ha internet yo'q bo'lsa qanaqa bo'lsa ulanadi. Hozir aytyapsizki, bir ikki marta o'tsa yana jarima bo'ladi. Ya bu bazaga ketdi. Yo'q, bazaga. Buni ichki narsam bilan o'tadib qolamiz. Shundim, lekin bazaga ulangan deganingizga men o'yladim, u yoqda ko'rib o'tirishadimi ekan. Yo'q, yo'q, onlayn prямой ko'rib o'tiramaydi. Buni ketdi, men bazaga tushganini o'tadib turish uchun yana qilish. Yo'rasan. Qonun doirasida. Qonun doirasida nuqtamiz. Endi balani kesinmi endi bir zaman? Qatin turib. Qarang. Inspektor qarang mana. Biz hozir buni operli kontrol qilib o'tkazdik-da. Bunda umumiy yuvisi keng ölçeklerimizde. Şimdi bir tonla sezon çıktı. Oldingizde 46 tonla 8 yüz. Şimdi her bir okuge karayın. Her bir okuda farklı var. Doğru mu? Lekin siz hayda uçunu cerim akıl yapsın. Azı yanım tuttuk. Birin esas. Ya bu esas bu. Bunu yazsın lan bunu. Terazide bu ölçek durgan. Ha? Yani şu terazide ölçek durgan. Yok. Ölçek durgan doğru mu? Bu şimdi. Nasıl bir kemizi rakam eken? Lekin terazi izni özün atı orayken ki. Biz bunu tasdikle yapmamız. İspatla yapmamız. Siz lekin hayda uçunu cerim akıl yapsın. Onu siz... Menimcha, meni taklifim sizga protokolingizni bekor qilib berdi. Qarang, qarang. Transport vositalarini vazn va hajm nazorati, hujjatlar va hajm nazorati, loyiha ekspert uqi, korxona bor. Ish pechat bosib berib turibman. Bu pechat emas bu, endi bu shtamp. Korxonani qaram emas bu. Korxonani. Korxonani huquqiy shaklini aniqlaymaydi bu. Buni hozir bu bir odam borsa ishlab yuraveradi bunaqa narsani. To'g'ri, bu sizning korxonangizdikidir. Men sizga yer bo'yi bo'lsa taraman. Ishonch bildirmayman deyotganim yo'q, lekin taroziyizga ishonch bildirmagandik. Siz buni Do'chi chiqib chiqdi bu, ajora. Xo'p, sertifikatini ko'rdingizmi? Aka, sertifikatingizni ko'rdim, sertifikat. Chiqib chiqdi-ku. Taroziga berilgan. Orqa tarafdan keldi. Men nima qilib to'g'irlab qurma qo'yganda, ya'ni to'shni nima qildi-da, ya'ni balondan oldi. Boyib tikta baloni yarim chiqib qolgan bo'lishi mumkin. Ozgina kamroq qismi chiqadigan bo'lsa nima bo'ladi? Yo'ki. Loyni u taraziga deganiga qadar chiqish kerak. Qaroq aka. Qo'ying, shu xalqni qarg'ishiga ham qolmaylik. Noto'g'ri ish qilib qo'yib, ularni bir jarimaga ham tortmaylik. Shu narsangizni yig'ishtiring aka, siz rahbariyatingizga ayting. Buni hozir menga qarang. Men masalan, davlatning bitta xodimi sifatida men bitta narsani aytaman-da. Men o'zimni rahbariyatimni bo'ysunaman-da. Bu yerda faoliyatimni to'xtatishim bo'yicha ulardan keladigan bo'lsa, buyruq. Ularni anaqasiga bo'ysunaman. Ish faoliyatimni masalan, vaqtinchalik to'xtatib turish ham, ish faoliyatimni to'liq to'xtatish ham yoki bu yerda hamma narsani yig'ishtirib, yo'l ketishim bo'yicha ham hammasi bu yerdan keladi. Men ularga bo'ysunaman-da. To'g'risi. Aka, biz ham qonunga bo'ysunamiz. To'g'ri.
prezidentimizga bo'ysunamiz. To'g'ri, to'g'ri. Davlatimiz rahbari bizga ishonch bildiryapti-da. Joyiga chiqib, muammolarni o'rganinglar, xalqning masalalarini olib chiqyapsizlar, deyapti-ku. Ha. Endi agar men shu yerda turadigan bo'lsam, men jarima qildirmayman. Hozir inspektor bilan men talashaman. Nimaga jarima qilasan deyman. O'zi ko'ryapmiz biz, 2 marta 2 xil chiqyapti deyman. Yo'q. Sizni jarima qildi. Keyin nima bo'ladi? Rahbarlaringiz keladi, to'g'rimi? Ha. Keyin bularni ham rahbarlar keladi, to'g'rimi? Ikkinchisi kam chiqdimi, ko'p chiqdimi? Ko'p chiqdi. Ko'p chiqdi. U balonlarni to'g'irlab, hammamiz nazoratda ushlab turganimiz uchun ko'p chiqdi, to'g'rimi? Xo'p, endi sizni kam chiqqaningizga kim garantiya? Yo, kim nazorat qilmadi uni? Ha? Yo, osmondan tushdimi yo mashina taraziga? Qaysi mashina? Oldingisidan nimaga unaqa bo'ldi? Tarazingizga qo'ydim yo kransiga qo'ydim yo. Farq ekan buni. Mashina. Inspektor siz shunda demak javobgarlikka tortaverasiz, jarima qilaverasizmi? Qilaverasiz. Qilaverasiz. Buni asos qilib ko'ring. Buni siz asos deb hisoblaysizmi? Hozir vesni kilosini ko'rsatdim. Mana mashinamda hozir qarang, mana mashinamda ham kompyuter bordi. Ana yerda yo'lni bo'yida bitta rasmni ko'rsataman sizga. Jarima mana znak turibdi, jarima qilib. Qilaverasizmi siz shuni? Lekin sizning qo'lingizda qonun bor-ku, ma'muriy kodeks bor-ku, ha? Sizning asosingiz. A buni asosi bor degan qayerda bor? Sizni aytib turibdi 2011 yil 342-kin. Hozir go standart qog'ozlarni hammasini ko'rsatdi. Ko'rib oldingiz. Yo'q, go standartnikini ko'rmadik biz. Yo'q, berdim-ku, aka. Yo'q, u standartni mana shu chavush pasokasiga, mana shu postga o'rnatib qo'ydik, ko'rmadik biz. Tarazini ishlab turganini. Bering, bering, mana, mana. Mana qarang. Inspektor qarab oling. Yaxshilab ko'rib oling, hamma ko'rsin. Bu sertifikat soответствия taroziga berilgan. Taroz ishlab turgan. To'g'ri ishlash uchun. Mana любой bir mexanizm ishlaydigan narsaga sertifikat beriladi. To'g'rimi? Bu mana sertifikat soответствия. Endi bu tarozini mana shu yerga o'rnatilganida to'g'ri ishlashiga kim beradi sertifikat? Taroz to'g'ri qozi o'chaganiga ishlab turganini sertifikati bormi mana? Qarang, biz uyimizga shotchik o'rnatamiz. Gaz, elektr energiya. Uni qayerdan biz standartda o'tiramiz? U standartga olib boramiz deb sertifikat olamiz 4 yilda bir marta, to'g'rimi? Nimaga o'shani 10 yil, 20 yillab ham yurmaymiz? Bu to'g'ri 1 yil, 1 yilga berilgan, lekin bu joyiga o'rnatiladigan tarozi aka. Bunga joyiga chiqib, u standartni mutaxassislar qayerga o'rnatish kerak deydi. Ko'chma bo'lsa ham, bombalab berish kerak o'shani joyiga o'rnatiladigan. Bu yerga o'rnatilyapti-ku bu. Yeringiz notekis. Mana o'lchayapmiz. Mashina 2 xil chiqyapti. Birsida unaqa, birsida bunaqa chiqyapti. Hozir menga o'lchab turgan odamni tushuntirib turibdi. Siz ham tushuntirib turibsiz. O'zingiz gaplashib turibsiz. Mening standart qog'ozim. Hozir kam chiqqanda men boshqacha tushunaman. Hozir naborot ko'p chiqib turibdi. Hozir 0-ni balonlarni to'g'ri getirib o'lchandi, to'g'rimi? Yana 5 tonna ortiqchasi bilan chiqib turibdi. Sizga Xorazm viloyat yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi tomonidan buyruq berilganmi? Nima buyruq? Yo'llarga kelgan mana shu mashinalarning tarozidan ortiqcha vez bo'ladigan bo'lsa jarima tortasan degan buyruq bormi? Komandirimiz tomonidan uzoqdan tarzda berilgan. Uzoqdan tarzda. Ko'rsatib qilingan, xizmatga taqsimlangan. A, uning uchun yo'l idorasi bilan sizlar hamkorlikda buyruq chiqarish kerak edi, to'g'rimi? Buni haligi aytganimdan yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi shtab boshlig'iga borib, shu yerda hal qilib, gap qilib olasiz. Hozir bodi kamerangiz ishlaganmi? Jarima tortishda? Hozir ham ishlayapti. Hozir ham ishlayapti. Demak, og'zaki topshiriq asosida siz hozir ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiryapsiz. Shu yerda, ha, og'zaki. Mani o'zimga og'zaki yetkazilgan, shu yerga xizmatga kelishimda. U tomonidan haligi qonun dokumentatsiya tomonidan yozma so'rab olasiz. Inspektor, sizni formangizni hurmat qilamiz. Sizni jetoningiz bor. Yo'llarda turib tartib qoidalarini belgilaydi, tartibga soladi deb sizni hurmat qilamiz deb. Endi siz ham fuqarolarni hurmat qilishingiz uchun nima qilish kerak? Joyiga qo'yaman men. Rahbariyatni belgilangan tartibda buyruqni bajarishga xizmat qilish eng oliy saodat. Men o'zimni burchim bor, men o'zim qonunim bor. Men xizmat qilaman. Hech qanday asos. Hozir tarazi 2 xil chiqib turibdi-ku, Xudodan qo'rqinglar, roza kuni. Roza kuni Xudodan qo'rqinglar. Bozorda 2 kilo kelish kelsang, 2 kilo 3 kilo. Sen javob berasan menga? Yo, baqirmayman, tarazi qata chiqib turibdi. Yana chaq, yana o'lchimizmi sportdagi? Yana o'lchimizmi? Hozir bir navorot ko'p qolgan. Lekin 0-0 turdi. 2 kilo chiqib turibdi-ku. Qolgan. 5 tonna farq bilan chiqib turibdi. 30 kilo, 40 kilo bo'lsa mumkin. Yo, boya balonlari qaysi bu yoq tarafda turganda, naryo tarafda balon tushmagan bo'lishi mumkin. Boshqa og'ir 3 martadan tushirdingiz-ku, qaytarib 3 marta tushirdingiz. Boya donman. Boya emas, boya. Boya o'lchagan zinadi. U yoqdan keldi tushmoq taraf bo'lib. Boya kamroq o'lchangan, balonning qaysi tarafi qismi chiqmay qolgan bo'lishi mumkin. Xo'p, yana qaytadan kesinmi? Hurmatli haydovchilar, 5 tonna farq. Hozir biz nima qilamiz? Bo'lmasa, siz buni turasiz shu yerda o'rnatasiz, olmaysizlar buni. Turaveradi shu yerda. Farruh aka, o'zingiz ko'ryapsiz, noto'g'ri o'lchayapti. Baribir haydovchilarning hozir e'tirozlari haqli. To'g'ri. Siz ham ijrochisiz, siz vazifangizni bajaryapsiz. Biz sizga biron bir narsa demayapmiz. O'lchaganda birinchi o'lchaganga nisbatan kam o'lchadimi, ko'p o'lchadimi? Uni farqi yo'q. Nega? Kam bo'ldi, nima farq, ko'p bo'ldimi? Hozirdan u yoqqa suramiz, qarang. Yo, ko'rdingiz. Hozir yana bir o'tiramiz mashinani. Endi tarozingizni olamiz deb bu yoq tomonga tortamiz. Endi kam chiqadi. Bu nima? Bu yoqqa, u qonunda turibdi, kam chiqadi. Nima aytdim? Kim garantiya beradi unga?
Nima aka, bera olmadingizku mana bir marta o'zi ko'p, bir marta kam chiqdi. Yo'q, boya o'lchanganida to'g'ri. Masalan, balonning qaysi tur qismi u yo tarafdagi qismimi, masalan, xodim kamligi uchun bitta xodim u yo tarafdan qaradi, tekizdan qo'yib olsin. U hozir har xil chiqadi u. Buni aniq chiqishi uchun u standart xodimlari bor biz, u standart, standartizatsiya degan qonunimiz bor O'zbekistonda, to'g'rimi? Shu standart xodimlari kelib o'zini o'lchaydigan narsasi bor. Mana shunaqa bir tonnalik narsani qo'yib ko'radi. To'g'rimi? O'sha tekis joyda bo'lishi kerak. Bozorga borsangiz, tarozi sal ag'anab turgan bo'lsa, ustiga yukni qo'ysangiz, 500 gram 1 kilo motor o'lchaydi, to'g'rimi? Bo'lganmi shunaqa qo'yib? Tarozini bir oyog'i tegmay qolsa. Bo'lgan bo'lishi mumkin, menda bo'lmaydi. Xarajat qilsangiz, shunaqa bo'ladi. Ana o'sha narsani, qarang. Borsangiz, Liboy Toshkent bozorida tarozini to'g'ri qo'ydingizku, hamma joyga. Yo'q, osmonga tushmaysizku toshingga. Sholi guruch sotib oladiganlar qop-qoplab qo'yadi-da, taroziga to'g'ri joy qarab yuradi-da. To'g'ri joyga qo'ydi. Tarozini to'g'rilab olishimiz kerak birinchi navbatda. Ya'ni bu Allohni chiqargan tarozisi ham o'shancha to'g'ri bo'lishi kerak. Hozir siz jarimangizni ham endi siz tortmayapsiz. Inspektorga jarima qo'ygan bayonnomasi ham to'g'ri bo'lishi kerak. Endi ertaga mana shu holatlarni biz sudga keltirsak, nima deb javob berasiz? Unga javob beraman, qarang. Ikkita o'lchagan holatingiz tergov aniqlayapti, aniqlamayapti. Ikkita holat. Mani fikrimcha kelgurus emas, chunki mashinasiga 54 tonna 300 vez ortish huquqi bor haydovchining. Men shunaqa deb bilaman. Sizning fikringizcha Vazirlar Mahkamasining qarorining ahamiyati yo'q. Tek hisobda bo'lsa bo'lsa. Vazirlar Mahkamasining qarorida aniq ko'rsatib bergani yo'q, yuki bilan deb. To'la vazni deb qo'ydi. To'la vazni deganda yuksiz vazni aytdim u. Nega to'la vazni deganda yuksiz vazni bo'lishi mumkinmi? Al bilmayman. Nimaga unda tek pasportda to'la vazni deb 54 tonna 300 ni yozib qo'yibdi? Tek pasportdagi ma'lumotlarni men sizga shuncha berdim. A, u davlat ro'yxatidami deyaptiku? Siz Vazirlar Mahkamasi qarorini to'g'ri, zaten to'g'ri kifoya qiling. Siz yo'ldagi me'yor aytib qo'yibdi Vazirlar Mahkamasi. Mashinani yuklab turib yo'q bu. Biometrik pasport. Toshkentda ham bir xil beriladi, Xorazmda ham bir xil beriladi. Biz unga hammamiz ishonamiz. Davlat ro'yxatidan o'tib, davlat beryapti shan, to'g'rimi? Nimaga endi haydovchi o'sha yo'l harakat xavfsizlik boshqarmasidan olgan guvohnomasiga ishonmaslik kerak? Guvohnomasi emas, mashinani texnik qanaqasiga pasport deb aytasiz. Shu shu guvohnoma, texnik qayd qilish guvohnoma deb aytiladi. Guvohnomasiga. Qayd qilish guvohnomasida qarang. Davlat 54 tonna 310 kiloni o'zi yozib qo'ymayapti. Va yo'l patrul xodim xizmatga yozib qo'ymayapti. Bu avtotransport vositasini ishlab chiqaruvchi zavod tomonidan berilgan spravkaga asosan yozyapti. Bular o'zlaridan o'zlari o'shani 54 tonna deb yozib qo'yishi, 56 tonna deb yozib qo'yishi, 60 tonna deb yozib qo'yish uchun bularga asnavaniya kerak, asos kerak. Har bitta holatimiz ham gapirayotgan gapimiz ham ishlayotgan ish turimiz, ish jarayonimiz hammasi qonunga asoslangan yoki nimagadir asoslangan bo'ladi. Masalan, sizni o'zingizni faoliyat turingiz, masalan, ustafizga, nizomingizga asoslangan holda faoliyat tutasiz, to'g'rimi? Ha, qonun qurat vositalar jurnalistik surishtiruvi. O'sha, shu bo'yicha qonunga xabarat olish erkinligi. Xuddi shunaqa. Qonunga asoslanamiz. Xuddi shunaqa. Siz ham qonunga bo'ysunasizmi? Men ham bo'ysunaman. Rahmat sizga. Qonunga bo'ysunmagan holatlar bor. Bo'lmasa qonunga bo'ysunalik bor. Qaysi holat? Birinchi holatingiz, taroziyingiz standart bilan dalolatnoma tuzib o'rnatish joyi belgilanmagan. Birinchi qatangiz. Xo'p, joyni belgilash bo'yicha shart. Shart xolis. Xolisona bo'lishi kerakdi. Tarozini joyini o'rnatib, belgilab 2-3 marotaba o'lchab, aniq fakt chiqarish kerak. Bu birinchi xatoingiz. Ikkinchi xatoingiz, taroziyingizni hozir siz har mashinada o'ziga qarab to'g'irlayapsiz-da. Birinchidan, sizni mana bu yo'lingiz texnik talabga javob beradigan bo'lishi kerak. O'lchaydigan joyingiz. Maxsus tarozi qo'yapsizmi? Bu sizni talabga javob beradi. Bu uchta tarozi qo'yamiz. Hozir mashina sal bittasi 90 gradus bu yoqqa burilib kelsa, 45 gradus bu yoqqa burilib kelsa, farq chiqyapti. Qarang. Tarozini siz mashinaga qarab to'g'rilayapsiz. Yo'lingiz talabga javob bermaydi. Hozir mana bu yerda bossa, tagi o'ynab ketyapti, tuproq qo'yib qo'yibdi tagiga. Birinchidan u temirda turishi kerak. Bu tarozi nimada turishi kerak o'zasiz, bilasizmi? Tekisanaqada turishi kerak. Temirda turishi kerak bu. Qalin temir listda turishi kerak bunaqa tarozi. Bu taroziz bo'yicha men sizga hozir mana internetga bejizga kirmadim-da, kirib bu tarozini hozir parametrlarini ko'rdim men. Bu tarozi tekis o'rnatilgandagina talabga javob beradi. Hozir siz bu tarozini 10 ta mashina o'tsa, taroziz o'z mazasi qochib qoladimi, to'g'risi? Yetib tashlaydi buni. Toshlar kiryapti unga, to'g'rimi? Yo'q, bu taroziga dekabr oyidan beri 2000 dan ortiq mashina o'tdi. 2000 dan ortiq mashina o'tgan-a bundan? Ha. Ya bu rezinka qismlari, bu mashinani masalan chiqib tushishiga xalal bermasligi uchun rezinka. Hozir shularni yashil tarozlar qo'yamiz. Tak. Inspektor nima qildik? Gayini
Buraya çakıramız mı rakbar yaptı? Çakırın. Ağzak topçunu sev geldiniz mi? Çakıralım ben şurada bulamam ben hafta noktamız. Yine sorularınız olsun çakırdan diye cevap veriyorum. Rahmat işte. Ne var tarazımız? Bu esnası bu içi gepleştik. Siz gepleştik olası zamanı. Evet. Şu anki sorularınız var bende başka? Yok rahmat. Var ama gireme. Ben kimlik yerim. Hazır uğduğa varamaz ya bu masa. Ben bula bırakın gel peşin tanı. Okay.